2022, do'stlar. 2022, 80 ming yurgan, 33 707 70 80 nomerlari, краска toza. Metan gazlarimiz bor, ABS bor, краска top toza. Aka, narxini qancha dedingiz? 11 ming, kami bor. 11 ming kami bor. 81 ming 600 yurgan. Mashinani orqadan ko'rinishlari. Naqdga, variantga farqi yo'q ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilib, savdolashib olsanglar bo'laveradi, do'stlar. Tanlashda adashmang. Ko'p yillik tajribaga ega Sof Savdo internet magazini sizlarga tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, balki ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Masalan, yuzdagi qora dog'lar, qorinni kattaligi va semizlik, sochlarni har xil taraganda to'kilishi, immunitet tushib ketishi, sepkil va ajinlarga qarshi, yoshartiruvchi kollagenlar, qomatni tortib turadigan bandajlar, kista, mioma va sistit. Bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlarni topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. 2022, 50 ming yurgan, 33 707 70 80. Narxi qanchada, aka, buni? Bu 10 800 qilib beraman. 10 800, benzinda. 10 800 benzinda ekan, do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu ham sizdan? Ha. Bu 12 ming yurgan. 12 ming, bu ham benzinda. 21, benzinda. Narxini qancha dedingiz, aka, buni? 10 800, 12 400 пробег bo'lgan. Чехол, poliklarimiz bor. Xo'p, qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib yuboraverasizlar, do'stlar. Ikkala mashina ham bir kishiniki.